Ha, seni nazarda tutyapman. Tavba qilish payti kelmadimi? G'iybatlarni bilguvchi zotga tavba qilib istig'for aytish vaqti kelmadimi? Robbilariga qaytguvchilarning karvoniga qo'shilish fursati kelmadimi? Qilmishlaringdan tavba qilish vaqti kelmadimi? Shuncha vaqt yo'q bo'lding, endi qaytmaysanmi? Axir umring toatsiz o'tib ketdi-ku. Umid qilgan amaling ham bemisoli jimjimadir. Ana tavba qilaman, mana tavba qilaman deb gunohdan chiqmaydiganlarga afsus. Necha bor aytdim, qancha yashaysan? 20 yilmi, 30 yilmi, 80 yilmi so'ng olamdan o'tasan. Kunlaring qancha uzun, kechalaring qancha qisqa bo'lmasin, albatta aldanguvchi dunyodan bir kun kelib o'tasan. Qanday ham qo'rqinchli, qanday